mani, momo qizim mani. Otajonim mani, mehribonim mani. Ona qizim mani, momo qizim mani. Otajonim mani, mehribonim mani. Qizgina. Voy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu Yaxshimi, alaykum. charchamasdan. Xo'p, xayrli keling. Kelib, keling, keling. Chiqmayman, bo'ldi. Ha, nega? Ya, ya, uyalyapti odam. Ha, bilasizmi, Doniyor aka, mana shunday narsalar borki, yosh bolalar, yosh bolalar, kichkina bolalar qovun tushiradi, bilasizmi? Nimaga? Qovun tushiradi.